Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi videomiz yana Cobalt bo'ladi. 2020 ishlab chiqargan. Balonlari 70% bor. Ko'rinishlari, кожа чехол lari Poliklar toza qo'yilgan ekan. 82 386 km turibdi. Magnitofoni, mexanik коробка, konditsioner. Signal ham qo'yilgan ekan. Qo'y desam, motor tarafidan kelamiz. Ikki qarich kraskasi bor. ABS sistemalari, akkumulyator toza. Четкий. Tekshirtirib olaverasiz, xudo xohlasa. Bemalol. Ochilmagan. Ko'rinishi. Barter, avtokredit ozroq yetar bo'lsa qarashib ham turamiz, xudo xohlasa. Telefonlar 88 359 18 80 raqamiga turib ketarsa qiziqqanlar bemalol. Telegram, WhatsAppimiz bor. Nexia, Tico, Damas qanday mashina bo'lsa barter etamiz. Mashinamiz Avtositida turadi. Zavodning yanida, radarning to'g'risida. Yana Avtositiga kelasizlar, mana shu yerda turadi. Buning bahosini 125 million aytib turibmiz. 125 million degan bilan xudo xohlasa kelishib so'rayib qaytib beramiz. Bunday ko'rinishlar. Orqalarini ko'rsataman. Orqalari metani. Mashinasi shu-ku. Qimmat erkak bolalar bor. Qimmat erkak bolalar bor ekan. Qolgan ma'lumotlarni xohlasa telefon orqali olaverasizlar. Bundan boshqa mashinalarimiz ham bor.